Alkogol ofitsiant necha yillik klientimiz? Man 2 yillik klientman. Man 3 yillik klientman. Men 4 yillik klientman. Bizaga bitta pitssani puliga ikkita pitssa berasiz. Bo'pti, bitta o'yin o'ynaymiz. Agar yutsalaring, bitta pitssani puliga 10 ta pitssa beraman. Yutqazsakchi? Unda 100 ming so'm berasizlar. Roziman. Chimchiq, Chimchiq. kaptar, Kaptar. pishak. Pishak. Nechta oyoq bor? To'rtta. Yutqazdingiz. Gapni qaytarib, nechta oyoq bor deyishingiz kerak. E, qochib tur. Men o'ynayman. Qurbaqa, Qurbaqa. Mosh kichiri, Mosh kichiri. Baliq suvda yashaydimi, o'rmonda yashaydimi? Suvda yashaydi. Yutqazdingiz. E, qanaqasiga to'g'ri aytdim-ku. Baliq suvda yashaydimi, o'rmonda yashaydimi deyishingiz kerak edi. E, bu ayol zotiga bir narsani ishonib bo'lmaydi. Qoch ikkoving ham hozir yutib, seni ham pulingni olib beraman. Yorib yuboraman, men o'ynayman. Tayyormisiz? Tayyorman. Yutqazdingiz. Tayyormisiz deyishingiz kerak edi. Meni uch qilmangizlar, foyda qilishlaringiz kerak emas. Qarangizlar, hozir Sariq bola pitsada dahshat aksiya ketyapti. Sariq bola pitsa ilovasini App Store'dan yoki Play Marketdan скачать qilib olasiz va ilovadan заказ.